Assalomu alaykum, hurmatli kun.uz o'quvchilari. Shu kunlarda koronavirus infeksiyasi sababli karantin tadbirlari amal qilmoqda va bu oliy ta'lim, umuman ta'lim tizimiga ham amal qilmoqda va shu sababli ko'pchilik talabalar o'z darslarini onlayn tarzda o'tishga majbur bo'lmoqda. Endi onlayn deganda ham albatta ko'pchilikda bu narsada muammolar, kamchiliklar kuzatilyapti va shu va boshqa bir qancha savollarga javob olish maqsadida biz Oliy va o'rta maxsus ta'lim vaziri o'rinbosari Sarvar Buzrukxonov hamda vazirlikning boshqarma boshlig'i Abdulla Xoliqov bilan onlayn tarzda suhbat tashkil qildik. Assalomu alaykum Sarvar aka, Abdulla aka, yaxshimisiz? Rahmat. Savollar bor, tegishliligi bo'yicha o'zlaringiz javob beraverasiz. O'zimizdan va bir qancha mushtariylarimizdan kelgan eng ko'p savollarni tizimlashtirib berishga harakat qilamiz. Demak, birinchi savol shu savoldan boshlaymiz. Ko'pchilik talabalar o'rtasida hamon tushunmovchilik bo'lyaptiki, ya'ni shartnoma pulini to'lash borasida. Ya'ni bu shartnoma pulini to'lash qachongacha uzaytirilgan va aynan kimlar uchun uzaytirilgan o'zi? Keling, suhbatimiz boshida aynan mana shu savolga aniq va tushunarli tarzda javob olsak. Rahmat. Rahmat Ilyosbek. Assalomu alaykum muhtaram kun.uz o'quvchilari, muxlislari. Bu haqiqatda o'rinli savol, chunki biz bu rasmiy bayonot berdik aprel oyini boshida bu haqda, lekin baribir hammaga to'liq yetkazish imkoniyatini qila olmadikmi? Demak, bu pandemiya sababli talabalar karantinga chiqqan vaqtida talabalarga to'lov kontrakti to'lash muddatini rektorlarga berilgan vakolat. Biz aytdik, demak, talabalar shu karantin vaqtida talabalar safidan chiqarilmaydi. Havoda endi to'lash imkoniyati talabalar safidan chiqarilmaydi, biz bayonot berdik. Demak, buni muddatini oliy ta'lim muassasalari rektorlari belgiladi. Endi shu bilan bir qatorda bularga o'sha haligi mana hozir oliy ta'lim muassasalari imkoniyat ham yaratib beryapti. O'sha onlayn usulda, payme orqali va yana boshqa usullar bilan to'lov kontrakti imkoniyati bor talabalarga to'lash imkoniyati uydan turib sharoit yaratishyapti. Ya'ni bu yerda Sarvar aka, mana sizga ham javob bo'layotgandi-ku. Birinchi kurs faqat birinchi marta qabul qilingan, kontraktga qabul qilingan degan aynan mana shu yerda balkim tushunmovchilik bo'layotgan. Ha, bu yerda xuddi shunaqa. Endi mana birinchi kursga qabul qilishda biz birinchi yarim yillik muddatini davlat komissiyasi orqali belgilab berdik. Buni oxirgi muddatini 20-yil qilib belgiladik. Faqat birinchi kursga o'qishga tavsiya qilinib, o'sha haligi o'qishga tavsiya qilingan abituriyentlar uchun. Endi bu birinchi qabul qilingandan keyin, birinchi semestr to'lovini amalga oshirgandan keyin, unga talabalar safiga qabul qilish to'g'risida buyruq chiqqandan keyin, u talaba endi ikkinchi semestr ham to'lov muddatini oliy ta'lim muassasasi rektori belgilash vakolatiga ega. Demak, bu 20-mart faqat o'sha, yana aytaman, birinchi semestr uchun, birinchi kursga qabul qilish uchun. Chunki birinchi kursga qabul qilish talaba kontraktda o'qishga kirgan talabani asos bo'lib, o'sha to'lovni birinchi yarmini to'liq amalga oshirish hisoblanadi. To'lov shartini bajarish kerak birinchi yarmi. Aynan mana shu savolga vazirlikni rasmiylari beradigan javob juda ham qiziq. Ya'ni onlayn darslar tashkil qilinmoqda karantin davrida. Albatta, bu yaxshi, katta islohot ta'lim tizimida, chunki talabalar karantin paytida bo'sh qolib ketishi oldi olinyapti ham bilim berilyapti endi. Ammo darslarni sifati masalasi juda ham katta muammo bo'lib qolmoqda. Ya'ni uni barcha talabaga teng yetib borayotgani masalasi, bu juda ham achinarli ahvolda. Bilamiz, O'zbekistonda viloyatlar u yoqda tursin, hatto Toshkentni o'zida ham internet masalasida ayrim katta muammolar bor. Va mana shu masala, onlayn darsni talabalar teng ololmayotgani masalasi, bu juda ham katta muammo bo'lyapti. Va endi savolim, hozir mana talabalar onlayn tarzda imtihonlarni topshiryapti yoki oraliq joriylarni topshiryapti. Xo'sh, talabalar bu imtihonni topshira olmay qolganda deylik qanaqa
jazo turlari beriladimi unga yoki yana mana shu karantindan keyin ularga qayta imtihon topshirish uchun imkoniyat beriladimi? Buni tartibi qanaqa bo'ladi bu shu masalada? Abdulla aka, adashmasam siz javob bermoqchisiz bu savolga. Rahmat. Jasakin. Bugungi kunda jazo dedingiz, menimcha eng og'ir jazo karantin qoidalarini buzish bugungi kunda. O'shaning uchun biz barcha sharoitlarni hammasini hisobga olganmiz. Demak, 1-apreldan masofaviy ta'lim shaklida yo'lga qo'yildi. Bu yangilik, bizning respublikamizda birinchi bor joriy etilyapti. Boshlanishi har qanday jarayon og'ir kechadi, muammolar yetarlicha, buni yashirish kerak emas. Siz aytib o'tdingiz, internet tezligi yoki talabalarni kirishi, o'sha platformalarni to'ldirilishi. Biz har qanday vaziyatda bugungi kunda birinchi o'rinda talabalarga shu karantin qoidalariga bo'ysunishni talab qilganmiz. Ularga biz doimiy shu narsani ularga qo'llab boramiz, yetkazib. Oliy ta'lim muassasalari talabalarni bugungi kunda o'sha nima deydi, kontingentini bo'limlarga ajratmoqda. Ya'ni masofaviy ta'lim olish imkoniyati mavjud bo'lmagan talabalar ro'yxatini shakllantiryapti va bularga imkoniyat beriladi. Bu bugungi kundagi o'sha masofaviy ta'limda ishtirok eta olmading deb talaba kursdan qolishi yoki kursdan kursga o'tkazilmasligi yoki o'sha talabalar safidan chetlashtirish holatlari kuzatilmaydi va ularga imkoniyat beriladiki, xudo xohlasa mana bu karantin qanchalik tez tugasa, bu o'quv yilini oxirida yoki cho'ziladigan bo'lsa, yozgi holatda o'sha karantin tugagandan keyin ularni alohida grafik asosida o'qish, shu fanlarni o'zlashtirish imkoniyati beriladi va bu berilganda hamki, agarda keyingi o'quv yiliga ulanib ketadigan bo'lsa, aynan o'sha o'quv yilida alohida grafik asosida qo'shimcha mana shu fanlarni o'zlashtirish imkoniyati beriladi. Ya'ni talaba kursdan kursga o'taveradi, qarzdor bo'lmaydi va mana shu belgilangan vaqtda u o'zlashtira olmasa, unda demak o'sha belgilangan tartibda kursdan qolishi mumkin. Lekin mana bu karantin holatida imkoniyat mavjud bo'lmagan talabalar hech qanaqa kursdan kursga qoldirilmaydi, ularga imkoniyat beriladi. Hammasi o'sha hisobga olinadi bu yerda. Endi onlayn platforma ishlab chiqildi, ammo unga to'la kirishni iloji yo'q deyapmiz va bu jarayonda davlat attestatsiya komissiyalari yoki BMI'lar endi qanaqa bo'ladi, deylik karantin tartibi cho'ziladigan bo'lsa? Albatta, bizda o'sha yakuniy davlat attestatsiyasi o'tkazish me'yoriy hujjatimiz bor, idoraviy adliyadan ro'yxatdan o'tkazilgan. U yerda ko'rsatilganki, bakalavr bitiruvchilari majbur emas, barchasi bitiruv malaka ish qilishga. Mutaxassislikdan, demak, davlat imtihonlarini topshirish orqali ham bitirishi mumkin. Biz mana shu o'rindan foydalangan holda oliy ta'lim muassasalariga tavsiya berildiki, bitiruv malaka ishlarini o'rniga, demak, mutaxassis fanlaridan o'sha onlayn test shaklida yakuniy davlat imtihonlarini olish. Bu yerda ham, demak, o'sha imkoniyati mavjud bo'lmagan talabalar, bitiruvchilar, demak, karantin muddati tugagandan keyin imkoniyat bor shaklda topshirish vaqti beriladi. Bu o'sha vaqt tugadi, bo'ldi, sen topshira olmading, qolding degan narsa bo'lmaydi. Biz hozir harakat qilyapmizki, o'sha bitiruvchilarni o'z vaqtida bitkazish masalasi, oliy ta'lim, bakalavr, chunki ular keyinchalik magistraturaga kiradi va o'sha jarayonlarda muddati o'zgarishi mumkin, lekin bir-biriga xalaqit bermaydi bu jarayon. Xuddi shu jarayonga bog'liq yana bir savol. Bilamizki, davlat imtihonlari har doim yozma tarzda bo'lib kelgan va tasavvur qilaylik, endi mana shu karantin davri cho'zilib qoldi va endi davlat imtihonlariga ham ko'p vaqt qolmayapti. Davlat imtihonlari qanaqa bo'ladi? Endi onlayn tarzda hammani ham imtihon topshirish iloji yo'q. Buni menimcha tizim ham tayyormasdir. Davlat imtihon deganda qaysi imtihonni siz nazarda? Ya'ni abituriyentlar o'qishga kirish uchun topshiradigan imtihonlarni aytibman. Endi bu masalada ochig'i siyosat vazir mahkamasi huzuridagi davlat test markazi olib boradi. Bugungi kunda xalq ta'limi vazirligi, oliy o'rta maxsus ta'lim vazirligi davlat test markazi bu masalani muhokama qilyapti, rahbariyati. Va bunga ham tez kunda o'sha foydali kiritiladi. Navbatdagi savol, mana o'qituvchilarga ta'til berilgan hozirda va bu ta'tilni ham muddati tugab boryapti. Bu muddat tugagach
o'qituvchilar ishga qaytadimi va bu borada nima reja qilinyapti? Agar ishga qaytmaydigan bo'lsa, ularga yana mehnat ta'tili qayta berib yuboriladimi? O'qituvchilar demak 2 oylik mehnat ta'tili imkoniyati bor o'sha o'quv yilida. Birinchi mehnat birinchi oyi mana yakunlanib qoldi, 24 kunlik va professor o'qituvchilar masofaviy ta'lim tizimi joriy etilganligi sababli ishga qaytadi. İşe kaytadı ve uydan oturgan halde işte masafavi ders biriş numarasını faaliyetini boşlaydı. Ve keyingi bir oyunu demek yozda işte belgilengen vaqtda mehnat ta'tili oladı ve işte yozdagi mehnat ta'tili buluş mümkün bo'lgan bir oyda yani iş vaqtida bo'ladi ki yani qoldimdan olgan mehnat ta'tilini hisobiga. Ve bunda işte yangi o'quv yiliga tayyorgarlik ko'rish o'zini ilmiy ishlar bilan shug'ullanish imkoniyati mavjud bo'ladi professor o'qituvchi. Keyingi savol mana adashmasam Sarvar aka siz javob bersangiz kerak, sizga ko'proq bog'liq bu. Mustaqil topshiriqlar, referat, taqdimot va boshqa bir topshiriqlarni nega faqatgina elektron shaklda qabul qilish mumkin emas? Degan savol kelyapti o'quvchilarimizdan. Ulardan ham so'raganmiz mana shu uchrashuv bo'lishi haqida ogohlantirib va savollarni so'raganmiz, ularni qiynayotgan savollarni. Ular aytayaptiki, kompyuterda ko'rsatasiz, lekin keyin qog'ozga ham bir talab qilib mana shu mustaqil ishlarni referat boshqa chiqarib kelish kerak. Sabab qilib esa vazirlikdan tekshirish kelsa qo'ygan baho uchun asos bo'lish kerak degan sababni keltirishadi o'qituvchilar. Bu ortiqcha qog'oz sarfiga sababku, topshiriqlar almashinuvini oddiy elektron pochta orqali qilsa ham bo'ladi-ku degan savolni beryapti talabalar, demak vazirlik mutasaddilariga, sizlarga. Bu savol tushunarli. Bugungi kunda umuman shu karantin boshlanishidan oldingi holatlar bo'yicha gaplashadigan bo'lsak ham bugungi kunda oliy ta'lim muassasalarida turli tekshiruvlar qisqartirilgan yuqori darajada yana qisqartirilganki bu yerda davlat dasturida ham ketgan oliy ta'lim to'g'risida konstitutsiyada ham ketgan oliy ta'lim muassasalariga mustaqillik berish hatto bu referat nimalarni aytyapmiz hozir demak elektron shaklda berishi biz hozir shuni bugun ham oliy ta'lim muassasalariga shuni ta'kidlab o'tdikki magistrlik dissertatsiyalarini ham elektron faqat taqdim etadi bu yil chunki sharoit shunaqa hozir magistr dissertatsiyalar elektron shaklda hatto o'sha nima taqvizlari ilmiy rahbarni xulosalarini ham elektron taqdim etadi va shu elektron taqdim etilgan oliy ta'lim muassasasi hisobga oladi hech qanaqa uni qog'oz varianti tasdiqlangan variant degan narsalar bo'lmaydi endi tan olish kerak har bir sohada o'ziga yarasha turli topshirig'ini yoki vaziyatni to'g'richa tushunadigan fuqarolar shaxslar bo'ladi bunaqa bizni tizimda ham yo'q deb bo'lmaydi bunaqa professor o'qituvchilarni hozirgi holatda bunday qog'ozdagi variantni so'rash o'zi bu mantiqsiz va aqlsizlik deb hisoblayman to'g'ri bu mantiqsiz aqlsiz holat lekin mana shu holat davom etyapti oliy ta'lim tizimida aynan hozirgi kunda bu narsa yo'q chunki uni imkoni yo'q hozir talabalar masofadan o'qishga o'tgani munosabati bilan oliy ta'lim muassasalarida o'qish xarajatlari ham kamaygan bo'lishi kerak tabiiyki shunga mos ravishda to'lov kontrakt summasi tushiriladimi o'zgarishlar bo'ladimi endi bu savolga man javob bersamda demak bizda talabalarni o'qitish xarajati deyarli o'zgargani yo'q chunki bizda masofaviy ta'lim mana juda keng qamrovli joriy qilindi 300 mingdan nafardan oshiq talaba bunga jalb qilindi bu buning uchun ham albatta bu biz uchun tizim uchun yangilik bevosita xarajatlari talab qildi oliy ta'lim muassasalariga moddiy texnik ta'minot nuqtai nazaridan va o'qituvchilarni ish haqi talabani stipendiya xarajatlari o'zgargani yo'q biz o'sha haligi dasturda belgilangan o'quv ta'lim xizmatini oliy ta'lim muassasasi beryapti faqatgina ochiq aytishim kerak uni talabalar o'sha martni ikkinchi yarmi aprel oyida o'sha o'quv binolarida bevosita bo'lmaganligi uchun albatta biz kommunal to'lovlarda ozgina iqtisod qilinadi bu mana o'sha elektr energiyasini kam ishlatish hisobiga lekin bu talabani o'qitish qiymatini kamaytirishga
asos bo'lmaydi, chunki bizda siz xabaringiz bor, ilgari ham ko'p ijtimoiy tarmoqlarda, o'sha ommaviy axborot vositalarida biz gaplashdik, bu borada munozara, muhokamalar bo'ldi. Bugungi kunda biz talabani o'qitish qiymati bizda haqiqatda o'qitish xarajatidan kam, ijtimoiy ahamiyatga ega bo'lgan bazaviy kontrakt deymiz, bazaviy kontraktimiz o'qitish xarajatini to'liq qoplamagan miqdorda 68% ni qoplaydi deb biz aytganmiz. Shuning uchun hozircha to'lov kontrakt qiymatini o'zgartirish masalasi ko'tarilmayapti. Ko'ryapsiz, bugungi onlayn muloqotdagi savollar faqat karantin va davridagi onlayn ta'limga bog'liq bo'lgan savollar emas. Biz turli sohalarda savollar yig'ishga harakat qildik va mana shunday savollardan bittasi: bitiruvchi kurslarda diplom himoya tizimi to'liq shaffof emas. Bitiruv malakaviy ishlari mutlaqo plagiatga tekshirilmaydi. Bu esa talabaning mustaqil ishlashga bo'lgan rag'batini so'ndiradi, deyapti. Endi menimcha bu talabadan kelgan savol, endi o'qish muassasasini yozgan bizga, kursini yozgan va asosiy savolning mazmuni, demak, bitiruvchi kurslarda diplom himoya tizimi shaffof bo'lmayotgani haqida savol kelyapti. Bu borada ham qanaqadir rejalar yoki amaldagi tizimga o'zgartirishlar kiritish rejasi bormi vazirlikda? Bu muammolar, demak, oldingi yillarda ham bunaqa savollar bizga tushgan. Shu asosda biz o'sha yakuniy davlat attestatsiyalarini bitiruv malakaviy ishlarini tashkil etishni soddalashtirganmiz. Ya'niki, majburiy emas bitiruv malakaviy ish, faqat diplom himoyasini qilish majburiy emas. O'sha talabani o'zi xohishi, iqtidori bo'lsa, 3-kursdan tanlaydi yoki o'sha bitiruv malakaviy ish qiladi yoki o'sha mutaxassisdan davlat imtihoni topshirish orqali yakuniy davlat attestatsiyasidan o'tishi mumkin. Bu holatda, demak, o'sha shaffofligi, plagiat holatlari albatta bu o'sha talabani iqtidoriga ham bog'liq, faqat bir tomonlama yondashish kerak emas. Plagiat bo'lyaptimi, demak o'sha talaba bitiruv malakaviy ish qilishga qobiliyati yo'q. Birinchi tomoni, ikkinchi tomoni, agar shu professor o'qituvchiga ishonmasa, demak, o'zimizda bu tanlash imkoniyati borki, shu mutaxassis fanlardan umumlashgan davlat imtihoni topshirish orqali bitirib ketish imkoniyati mavjud. Yakuniy attestatsiyalar yana bitta tomoni, o'zgarishlarni aytib o'tish mumkin. Ko'pchilik buni qanchalik nimasi ma'lumot bor yo'q. O'zbekiston tarixidan yakuniy davlat attestatsiyalar bekor qilingan. Uzoq yillardan beri bu masalani ko'tarib kelinardi. Birinchi kursda o'tiladi, 4-chi kursda ulardan davlat yakuniy davlat imtihoni olinadi. Bu bekor qilindi. Xorijiy tilda ham oliy ta'lim muassasasining kengashini vakolatiga berilgan. Agar oliy ta'lim muassasasi qaysidir yo'nalishida xorijiy tildan davlat imtihoni bo'ladi desa, unda bo'ladi. Yo'q, shart emas desa, kengash o'zi belgilab beradi. Men yuqorida mana shu infeksiyani ham qaysidir ma'noda qaysidir sohalarga foydali tomonlari bo'lgani haqida gapirdim va mana shu foydali tomonlardan bittasi mana ommaviy axborot vositalari va vazirliklar o'rtasida onlayn deylik intervyular ham yo'lga qo'yilyapti. Menimcha mana shu intervyuning foydali tarafi ham keyinchalik ham mana shunday qisqa bir savollar tug'iladigan bo'lsa, onlayn intervyular qilib tursa bo'lar ekan. Ijozat bersangiz, kun o'zi endi haligi qavrovi juda katta auditoriya respublikamizda. Shundan foydalanib yana bir haligi dolzarb savol bor, shuni agar shunga bir aytib rahmat. Ma'lumot tariqasida, chunki ko'p sonli talabalar, ota-onalar eshitishadi. Bizda so'nggi vaqtda yana bir masalalar bo'lyapti, stipendiyalari yoki ayrim xodim o'quvchilarimizga oyliklari vaqtida yetkazib berilmayapti degan masalalar, savollar kelyapti, biz javob beryapmiz. Shunga men bir to'g'ri edim. Bizda mana o'sha karantin davrida talabalarga barchasiga o'sha stipendiya to'lanishi lozim bo'lgan talabalarga stipendiya to'lanadi. Mart oyini to'liq yoppasiga to'ladik. Aprel oyini ham qariyb to'la bo'ldik. Mana 15-apreldan boshlandi to'lovlar. Lekin ayrim mana professor o'qituvchilar oylik maoshlari mart oyini oxirida o'zi mart oyini oyligi hukumatdan sharoit yaratilib topshiriq bo'ldi, mablag'i surib berishdi. 31 martgacha biz mehnat ta'tili pullari mart oyini oylik maoshini to'lab berdik. Bugungi kunda mana aprelni avansini to'layapmiz. Bu yerda endi bu
diğerlik barçı üçün tülengen. Bitti soğuk böyle yaptı, biz yöndeşimiz gerek individual tartıptı. Çünkü hayırım sabahı göre yok ki talebe pullu tülavu keç amalga oturduğun stipendiyelik tülavu. Yok ki fanlardan karızdarlığı buluşuyor. Fanlardan karızdarlığı buluyor. Yiyin biz de hazır bana şu bakanada Markezi Bank ve joylardaki oli ta'lim muassasalariga hizmet ko'rsatuvchi banklar kimdan doğruligini bildiraman vazirligimiz nomidan. Bitta muammo bo'lgan shu karantindan oldin ayrim xodimlar va talabalarga plastik kartochkalar ochilmagan. Ular yurishgan yoki buyruq kech chiqqan. Shu sababli plastiklar shu ani navbat-manavbat ochilib turgan vaqtda bu karantin e'lon qilib qoldida ketib qolishdi uydi. Shunda ochilib silar hisobiga ayrim oliy muassasalarda o'sha nimani stipendiyani yoki oylik maoshi bormagan bo'lish holati bo'ldi. Biz individual ishlab markaziy bank bilan pochta orqali yetkizdik, yashash joyiga yetkizdik. Shuning uchun iltimosda agar mana shunaqa holatlar aniq bir manzilli bo'lsa, bizga aniq sabablari, kimligi, qaysi muassasaligi bo'yicha bizga murojaat bo'lsa, biz o'shani har bir holat bo'yicha alohida shug'ullanib, masalani joyida hal qilamiz. Bu xabarni ham to'liq yetkazamiz. Sarvar aka, Abdulla aka, yana bir marta sizga katta rahmat. Ish faoliyatlaringizda omad tilaymiz. O'zlaringizga ehtiyot qilasiz. Rahmat. Sog' bo'lingiz. Katta rahmat.